Azbi, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zbekiston kuch kelsiz. G'alabangiz bilan tabriklaymiz. Birinchi raund o'z boshida yana nokautga uchratdingiz. Bu haqiqatda o'z birinchi raundni nasib qildingizmi yoki to'liq raund kabi? Yo'q. Hech qaysi bo'yimga birinchi raundda yoki ikkinchi raundda nokaut qilaman deb chiqmayman. Uch raundli nastroy bilan chiqaman o'zim taktikalarim bilan. Bu jangimga o'ziga yarasha nastroy bilan chiqqan edim, chunki sapernigim ancha vaqtdan beri vizit tashlab, har xil gaplar bilan gapirib, keyin o'zi jahlimni chiqarib yurgan edi. Nima? Boy oldi gapirib, qanaqadir bir biror narsa deyishdan qo'rqaman. To'g'riroq, chunki manaman degan sportchi ham misol uchun ertaga katta ketib, katta gapirib qo'ygandan keyin baribir o'zi boshqa narsa hisob qo'yishi mumkin, o'shaning uchun natijadan keyin gapiraman degan edim. Bu sapernigim oxirgi shu oktagondagi bo'yimdan keyin menga vizit tashlagan edi. Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali saytga kiring, ekraningizda ko'rib turgan promokod orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga va'da qilingan 3 ming so'mgacha bonus olishingiz mumkin bo'ladi. 1000 marta eshitgandan ko'ra 1 marta kirib ko'rgan afzal. Saytga o'ting va o'z omadingizni sinab ko'ring. Qabul qilgan edim. Buni oshishim kerak, juda ko'p gaplar bo'lgan. Mani qancha mani jahlimni chiqargan sari, shuncha unga nisbatan oshirdim-da, shunday yutishim kerak, yutsam ham nokaut bilan yutishim kerak degan narsa bilan chiqqan, nastroy bilan chiqqan nisbatan. Yaqinda akiz UFC bilan jangi belgilangandan keyin Amerika vizasi ko'pchilikni oladimi, viza bora oladimi deb aniq bo'lib turgan edi. Viza oldi. Sizda bu qanaqa osonroq kechdimi? Aka, juda oson bo'ldi, xudo xolasa. Amerika vizasini oldi, inshaalloh. Endi bu bo'yin важный бой edi. Jasur aka bilan o'zi aka bilan aytishgandi, bu bo'yin kerakli bo'y, buni yutishing kerak deb aytgandilar. Bu bo'yni yutdik, xudo xolasa endi ziborlarga borib, keyingi bo'ylarni xudo xolasa boshqacha yaxshiroq ligalarda o'tkazishga harakat qilamiz. Yaxshiroq yangilik bo'ladigan umidda qolaman. Hozir aytib qo'ymagan yaxshiroq chiqdi. Hozir balkim mojd UFC, balkim undan sal bitta past ligadir. Xolos yaxshi yangilik bo'ladi. O'sha vizangiz bor. Qachon ketasiz? Endi hozir akam xolos debyut jangini yutib kelsa, keyin bu yerga o'tsang kelgandan keyin kutamiz xudo xolosa. Keyin birga zborga qaytib ketamiz sizlarga. Sportga o'sha mashg'ulotlarni o'sha yerda o'tkazib, yana qaytib kelib, va keyin boyga tayyorgarlik qilamiz. Demak, keyingi janglaringiz Amerikada bo'ladi. Endi shunaqa planlar bor xudo xolasa. Shunaqa plan bor. Mo'sht Amerikada, mo'sht UFC. Aytmayman, bu yo'qsa. Hozir UFC desam, gapiraverasan deyish mumkin-da, mo'sht qolish mumkin. Endi konechno bilinadi, trener bilan har doim trener bilan chiqqan Jasur akamiz baribir o'zlari taktika qo'yib beradi, misol uchun chiqqanda nastroy qiladi, trenerni o'rni bilinadi. Chunki hech qaysi bayes bir o'zi hech qayerga bora olmaydi-da. Har kuni kelamsa har soatiga Jasur akam bizda Telegramda nazorat qilib turadi. Nima qilyapsan, uxlayapsanmi, yoki nima yeyapsan, nima ichyapsan, даже qaysi vaqtda uxlashimizgacha kontrol qiladi. Trener o'zi shunaqa-da, jon kuydiradi. Endi bo'yga chiqishimiz oldi ham, chiqishim oldi ham gaplashganman. Endi iloji yo'q, shunaqa vaziyatga to'g'ri kelib qoldi. Jasur akam yo'q vaqtda o'zimdan boshqa misol uchun Jasur akamning bizda boshqa trenerlar ham bor. Ramziy aka o'zimni akam birinchi sinf o'zimiz trener Muzaffar aka bor edi, keyin Ilya aka ular bilan birgalikda yaxshi tayyorlandik, dastur chiqdi. Endi maqsad dubay o'rayman qanaqa vaziyatda bo'lishdan qat'iy nazar g'alaba qilish maqsadidan chiqqan edi. Yaxshi bo'ldi. Jangdan oldin siz yo'q, o'zi vesim ko'tarilib ketgan edi, qiyin emas. Bu yerda vesimni onlayn o'tkazdim, sababi pasportim chiqish kerak edi. Pasportimni olib agar bir kun oldin u yerga borganimda уже vest qilib bo'lgan bo'lardim-da. Chunki bu yerda tarozdan o'tdim-da, сразу kiyib uchib ketdim. Onlayn vest qildim. O'shaning hisobiga sal qiynaldim.
Bu jangingiz o'zi 57 kg jang qotdingiz. 61 kg. Aka o'zi 57 kg urishyotdim. Nima desam bo'ladi? Menda vis kechish qiyin juda. 64 dan bu yerga banda tushish juda qiyin. O'shancha 61 da o'zim yaxshi his qilaman. 57 ga nisbatan kuchlarim, masalan, udarkalarimni bilinadi, sizlar susaygan. 61 da o'zim yaxshi his qilaman. O'shancha hozir bakka 61 da urishtirman. Alloh xolasa majasuraga men aytayman, faqat 61 da urishay desam, yo'q, 57 da tashlaysan deydi, shu qiynaklar keladi. Mana akis o'sha UFC'dan jangni oldin dietolog bilan maslahatlashib ishlab kelishmoqda. Sizda bu narsa sizdan ishlaysizmi yoki oddiy? Yo'q, bolalarga o'xshab ishlaysiz. Iskandar aka bilan ishlaymiz. Masalan, oldingi visagonkalarimda juda noto'g'ri ishlashardik. Qiyinchilik bo'lardi. Endi bu safar ham qiyinchilik qanaqa bo'ldi? Qiyinchilik faqat oxirgi kunlar bo'ladi-da. Shunaqa vaziyat bo'ladi. Masalan, hammani organizm har xildi. Menda oxirgi kunlarda ketish juda qiyin bo'ladi. O'shanda og'ir dieta tutishim majbur bo'lavanda. O'shanda oxirgi 2-3 kunda men juda qiynalganda, bu safar oldingi visagonkamga nisbatan, bo'yimga nisbatan o'zim yaxshi his qildim. Chunki bilinadi, sizlar treningkalarimda shu Ramazon Temirov ko'zidan jarohat olgan edi. Shu haqida aytib bersiz, nima bo'lgan edi? Jarohat aka boy professional sportchida bo'ladi. O'zimda ham har bir bo'yim oldi jarohat juda ko'p bo'ladi. Bo'yimga ham o'zi travma bilan chiqqanman. Sababi siz maksimal darajada ishlaysiz-da. Hozir zalda o'sha narsani ishlatmasangiz, ertaga bo'yga chiqqandan keyin u narsa ko'nika olmaysiz-da. Endi u to'satdan bo'lib qoldi, u travma. U xalaqit bermaydi, xudo xolisa. U yaxshi bo'lib ketdi menimcha. Azbek, keyingi janglaringizga omad tilaymiz. Yana xudo xolisa yana yaxshi yangiliklar bo'lsa, xabarlashib, muxlislarga yetkazamiz. Kelgusi safar ko'rishguncha hayr. Inshaalloh.